Talaba uylansa bo'ladimi degan savol chiqadi. Talaba uylansa bo'ladimi? Xo'p. Oyatda qaranglar, diqqat qilinglar. Hammalar talabalar, hammalarga aktual mavzu. Oyatga diqqat qilinglar. Oyatda uylanishga yetadigan narsani va oilasiga yetadigan nafaqani aytilmoqda. U faqat o'qisa, ya'ni aytmoqchiki, uylab qo'ying. Faqat uylab qo'yishligi uchun o'nav bo'lsa, kelajakda oilasini tortib keta oladigan bo'lsa, tamom, siz to'yini qilib berasiz. Ota-ona sovchiga ham borib beradi. Boshqa. Endi undan keyin ta'minotini o'zi qila olish kerak. Bu bitta ta'minot masalasi. Ikkinchisi xotin boshqarish. Bu oson ish emas u. Xotin boshqarib, uni qarindosh urug'lar bilan muomala qila olishlik masalasi bor. Ha? Buni bir tizginda ushlab tura olish bor. Erkak kishi. Demak, mana bu masalalar uylab qo'ydi, tamom, jamiyat uylab qo'ydi. Otasidir, akasidir, ukasidir, ustozidir. Uylab qo'ydi. Endi undan keyinchi? Undan keyin bu tortib keta oladimi, tortib keta olmaydimi? Tushunarlimi? O'zi nima ko'chaga chiqsa, bitta kalishini yo'qotib keladigan bola bo'lsa. Darsda nima so'lagi noqizi uxlaydigan bo'lsa. Bitta namozga vaqtida tusha olmaydigan bo'lsa. To'g'rimi? Bitta mas'uliyat yuklasangiz, eplab bajara olmaydigan bo'lsa, unga xotin ishona bo'ladi. To'g'rimi? U yo'qolib qoladi u. Bitta nima, bitta misol uchun sinfi yoki xonasini eplab tuzatib o'tira olmaydigan bo'lsa, qo'ldan bir lampochka buzilsa, uni tuzatib qo'ya olmaydigan bo'lsa, unga bir uy topshirib bo'ladi. To'g'rimi? O'shaning uchun ulamo Alloh taolaning hikmatini qarang. As-solihina min ibadikum. Uylab qo'ying, faqat u uylanishlikka yaroqli bo'lsin. Endi bu yerda yosh ham qachon degan savol ham muhim emas. Muhimlik nimada? Qila olishlikda, salohiyatda muhimlik. Ba'zilar 30 ga kirib ham nima qilmaydi? Aqli kirmaydi. 30 ga kirib ham o'zini eplay olmaydi. Ba'zilar 15-16 yoshda nima qiladi? Tegirmonga tashlasangiz butun chiqadi. Demak, bu yerdagi yosh ham, maqom ham muhim emas. Salohiyat. Oilani eplay olishlik ham moddiy jihatdan ham ma'naviy jihatdan. Ma'naviy jihat.